intellect. Intellect. Bugun ixtirochilar tomonidan kashf etilgan noodatiy va yangilik bo'lgan materiallar bilan tanishamiz. Qurilish, avtomobilsozlik, poyabzal ishlab chiqarish jarayonlarida sifatli mahsulot tayyorlashga mo'ljallangan material yaratildi. Materialning o'ziga xosligi narsa buyumlarda dog' qoldirmasligi va salbiy ta'sir ko'rsatmasligida. Masalan, birgina telefon ekranini tozalashda unga suv kirishdan himoya qilishimizga to'g'ri keladi. Material yuziga kelishi mumkin bo'lgan ba'zi noqulayliklarni bartaraf etadi. Tasvirni kuzatib o'zingizni xuddi kimyo laboratoriya xonasiga tushib qolgandek tasavvur qildingizmi? Ta'sirchanlik darajasi yuqori bo'lgan material bilan o'ta ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lish kerak. Ixtiro laboratoriya tajribalarida foydalanishga mo'ljallangan. Gidrogel. Rangli sharchalar dastlab kichik edi. Suv quyilganda uning hajmi kattalashdi. Ushbu noodatiy materialdan bugungi kunda landshaft dizayni, dekoratsiya yaratish ishlarida foydalaniladi. Material insonlar uchun xavfsiz hisoblanadi. Nitinol. Titandan tayyorlanuvchi ushbu material siz tasvirda ko'rib turgandek issiqlik ta'sirida o'z holatiga qaytishi mumkin. Skripka 40 gradus issiqlikda o'z holatiga qaytdi. Elastik material tibbiyotda ham keng qo'llaniladi. Magnitli plastilin. Bolalarning odatiy plastilin o'yinchog'i kabi ushbu materialdan ham turli shakllar yasash mumkin. Plastilin xuddi magnit kabi turli metallarni o'ziga tortish xususiyatiga ega.
Mana bu noodatiy material ishlab chiqarish sanoatida foydalaniladi. Ushbu material tarkibida ham magnit bo'lib, uning tarkibidagi maxsus suyuqlik sir tutilmoqda. Unga ta'sir ko'rsatish orqali rang-barang va ajoyib shakllarni hosil qilish mumkin. Metamaterial. Tinib-tinchimas olimlar yana bir noodatiy material loyihasini taqdim qildi. Yengil konstruksiyaga ega ixtiro tibbiyot, robot ishlab chiqarish sohalarida bir nechta qulayliklar yaratadi deyishmoqda. Интеллект. Интеллект.